Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yangi ish obyektimiz. Vaqtinchalik uy qurib qo'yilgan. Uni buzib, bu fundamentlarni ham buzamiz. Yangi loyiha qilindi. Shu bo'yicha tekislanib, boshqatdan nolga keltirib, keyin noldan qurib bitkazamiz. Nasib bo'lsa, bosqichma bosqich qo'yib boramiz hamma ishlarimizni. Bo'lmasa, hozir ekskavatorimiz kelib buzishni boshladi mana. Buzish ishlari boshlandi. Davom etyapti buzish ishlari.